السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Maud alayhissalomning mehnat va mashaqqat odati hamda sog'liqni saqlash va tanani tetik tutish uchun u zot alayhissalomning odatlari qanaqa edi? Buni zikr qilib Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu shunday deydilar: u zot alayhissalom hech ham yalqov emasdilar, aksincha juda ham mehnatkash edilar. Yolg'izlikda yashashni yoqtirishlariga qaramay mashaqqatdan siqilmasdilar. Ko'p hollarda u zot alayhissalom biror safarga chiqishlariga to'g'ri kelganda u zot alayhissalom otini xizmatchisiga topshirib uni oldindan yo'lga chiqarib qo'yar va o'zlari 20-25 mil, taxminan 30-40 kilometrni yo'l bosib o'z manzillariga yetib borar edilar. Ko'pincha u zot alayhissalom piyoda safar qilar va ularni minmas edilar va hayotlarining oxirgi paytgacha yo'l kezishni odat qilib olgan edilar. U zot alayhissalom 70 dan oshib ayrim xastaliklarga chalingan paytda ham ko'pincha sayr etish uchun 4-5 mil, taxminan 6-8 kilometr aylanib kelar va ba'zan 10 kilometrgacha masofaga bosib kelar edilar. U zot radhiyallohu anhu Hazrat Masih Maud alayhissalomning keksalikdan oldingi ahvollarini bayon qilib shunday deydilar: u zot alayhissalom gohida bomdod namozidan oldin turib sayr uchun chiqib ketar va Qodiyondan taxminan 8 kilometr uzoqlikda joylashgan Batolla qishlog'iga yetganlarida bomdod namozining vaqti bo'lar edi. Demak, ana shu odatlari biz uchun ibratdir. Ayniqsa jamoat xizmati topshirilgan, o'z hayotini bag'ishlagan kishilar, shular jumlasidan eng birinchi o'rinda targ'ibotchilar uchun bu namuna mavjud. Ular o'z sog'lig'ini saqlash va o'zida chiniqishni hosil qilish uchun jismoniy tarbiya yoki sayr qilishga muntazam ravishda odatlanishlari lozim. Agar ular vaqtining tangligi yoki boshqa biron ma'zuriyat sababli sayr qila olmasalar, unda jismoniy tarbiya uchun albatta vaqt ajratishlari kerak. Ba'zi yosh targ'ibotchilarning tanalari ularning jismoniy tarbiya bilan shug'ullanmasligidan darak beradi. So'ralganda ular jismoniy tarbiya qilar edik,
biroq biroz muddatdan beri bajarmay qo'yganmiz deydilar. Bizning targ'ibotchilarimizga juda katta xizmatlar topshirilgan. Ular o'zlarini tetik hamda sog'lom tutish uchun jismoniy tarbiyaga muntazam ravishda e'tiborlarini qaratishlari kerak. Bizning xorijdagi jamiyatdagi targ'ibotchilar o'z ta'limlarini tamomlagandan keyin mashq uchun bir muddatga Rabbaga borishadi. Ular u yerda tibbiy tekshiruvlardan o'tishadi. Kardiolog muhtaram Nuri sohib menga mashallah ular har tomonlama yaxshi targ'ibotchilar. Biroq ko'pchiligining vazni xavfli darajaga yetgan. Ular bunga e'tiborlarini qaratishlari zarur. Xizmat maydoniga borganda bu narsaga unchalik e'tibor qaratilmaydi deb yozib yubordi. Demak, bizning targ'ibotchilarimiz hamda o'z hayotini bag'ishlaganlar biror jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishlari kerak. Ikkinchidan, g'arb mamlakatlarida nosog'lom taomlar juda ko'p. Ular o'zlari ham uni junk food, ya'ni nosog'lom taom deb atashadi. Demak, buni ham e'tiborga olishlari kerak. Agar ular oilasiz yolg'iz yashayotgan bo'lsalar, taomlarni pishirishni ham bilishlari kerak. Baribir bunga e'tibor qaratishlari lozim. Men faqat sizlarga nasihat qilmayapman, balki men o'zim ham Alloh taolaning fazl marhamati bilan muntazam jismoniy tarbiya bilan shug'ullanaman. Velosiped yoki boshqa jismoniy tarbiya uchun maxsus asbob uskunalardan foydalanishga hozirgacha Alloh taolo kuch-quvvat bermoqda. Demak, bizga sog'lom targ'ibotchilar va o'z hayotini bag'ishlagan kishilar kerak. Ular bu narsani doimo ko'z oldiga qo'yib, o'zlarining sog'liqlariga hech ham loqaydlik bilan qaramasliklari kerak, toki ular o'z ishlarini yaxshi uslubda amalga oshira olsinlar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu Hazrat Masih Maud alayhissalomga tegishli yana bir voqeani bayon qildilar. Bugungi kunda mikrofon orqali biz ovozlarimizni har bir joyga yetkaza olamiz. Shu sababdan ko'pchiligimiz balandroq gapirishga odatlanmaganmiz. Yoki ular o'rta miyona darajagacha baland gapira oladilar. Targ'ibotchilar hamda da'vatchilar ayniqsa buni e'tiborga olishlari kerakki, ular xizmat maydoniga chiqqanlarida targ'ibot olib borishlariga to'g'ri keladi. Ular balandroq gapirishga mashq qilishlari kerak. Zero ba'zi qashshoq davlatlarda mikrofonlar topilmaydi. Eski davrda ovozni yetkazishga hech qanday asbob uskuna yo'q edi. Olomonga ovoz yetkazish uchun juda ko'p harakat qilishga to'g'ri kelar edi. Ovoz yetkazish juda ham qiyin edi. Shu sababdan odamlar balandroq ovoz bo'lsin deb mashq ham qilar edilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom oddiy sharoitlarda juda ham past ovoz bilan gapirar edilar. Biroq dunyoni islom ta'limotidan xabar qilishga to'g'ri kelganda, u zot alayhissalomning holatlari qanday bo'lar edi? Bu vaziyatni Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu shunday chizib berganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom Lahor shahrida nutq uchun chiqqanlarida Lahorning eng katta saroyi ham odamlar bilan to'lgan edi. Odamlar shu qadar ko'p ediki, eshiklari ochib qo'yilib, tashqarida chodirlar tiqildi. Ular ham tinglovchilar bilan to'lib ketdi. U zot radhiyallohu anhu deydilar, qoida bo'yicha boshida u zot alayhissalomning ovozlari sal pastroq edi. Shunda ba'zi odamlar shovqin-suron ko'tardilar. Biroq keyinchalik u zot alayhissalom gapirib turganlarida kimdir osmondan suv chalayotganga o'xshar edi va odamlar hayron bo'lib o'tirgan edilar. U zot radhiyallohu anhu deydilar, ovozning balandligi diniy xizmat qilish asboblaridan biridir. Gohida diniy xizmat uchun
ovozni balandroq qilishga to'g'ri keladi. वो भी सामीन से Diniy xizmat topshirilgan kishilar bunga ham e'tiborlarini qaratishlari kerak. आपकी आवाज़ ज़रा मध्यम थी Ba'zida odamlar किया, मगर बाद में solih amal holatlarimiz bir xil bo'lmaydi deb o'z tashvishlarini bildiradilar. आसमान से कोई Bu juda yaxshi narsa. Inson doimo o'zini solih amallar yoki ibodatga qiziqishning sovuqqonligining nima sababdanligini tekshirib turishi kerak. आम हालात में Hamda bu sovuqqonlik uzoq muddatga cho'zilmasligi hamda uni muolaja qilishga harakat qilishi kerak. इसलिए Bu judayam yaxshi narsa. इनके स्कूल ये काम है Ba'zan bu kamchilik bo'lmay, balki solih amalning ko'p yoki ozligi holati o'zgarib turadi. बाज़ दफ़ा Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ham bir sahoba kelib, की हालत एक जैसी नहीं रहती, "Ya Rasulullah, बड़ी फिक्र है, men munofiq bo'ldim. ये बड़ी अच्छी बात है Sababi sizning huzuringizda bo'lganimda holatim boshqacha bo'ladi va sizning huzuringizdan chiqqanimdan keyin कमी की है holatim boshqacha bo'ladi. Ya'ni qalbning pokizaligi sizning huzuringizda o'tirgandek bo'lmaydi" deb izhor etdi. कि ज़्यादा देर न रहे Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ana shu belgi alomat mo'minnikidir. बड़ी अच्छी बात Siz munofiq emassiz deb marhamat qildilar. Demak, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrasida hamda uning ilohiy kuchi ta'sir qilishi kerak edi. Va u ta'sir qildi ham. की और Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrasida kishilar pokiza qalb bilan kelib bir narsani o'rganish uchun o'tirar edilar. Alloh taolo bilan bo'ladigan aloqa darajalarini yuksaltirish uchun o'tirar edilar. पास भी एक Ular u yerda ta'sirlanar, so'ngra tashqariga chiqqanda u ta'sirlar biroz pasayar edi. Baribir u sahobaning qalbida Alloh taolaning qo'rquvi hamda samimiyligi bor edi. Shuning uchun unda solih amallarda pasayish holati cho'zilib ketmasin va bora-bora meni dindan uzoqlashtirib qo'ymasin va menda ikki yuzlamachilik paydo bo'lmasin degan tashvish paydo bo'ldi. फरमाया Sahobalarning o'y fikrlari shunday bo'lar edi. तो मुनाफी नहीं Shunday his tuyg'u paydo bo'lganda inson duo hamda istig'for bilan o'z ahvolini yaxshilashga harakat qiladi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu ushbu mazmunni bayon qila turib bir joyda deydilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom aytar edilarki, ba'zi bolalarning sog'lig'i onalarining xavotiri natijasida yaxshi bo'lib turadi. दर्जे बुलंद कर Bola ozgina betoblanib qolganda onasi u kasalni juda ham katta tushunib uni muolaja qildiradi. Natijada bola kasalligining ildizi otishi, o'sishi hamda xavfli darajaga yetishidan saqlanib qoladi. Biroq ba'zi shunday onalar borki, ular bolaning kasalligi tomir otganda va muolajasi qiyinlashganda xabardor bo'ladi. Qisqasi, onaning xavotirlanishi ham bolaning sog'lig'i uchun foydalidir. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, onaning xavotirlanishi bolaning sog'lig'i uchun nihoyatda foydalidir. Shunday qilib o'z joniga nisbatan shunday xavotirlanish, shoyat bu biror kasallik bo'lmasin, juda ham foydalidir. Masalan, agar gap ruhaniyat to'g'risida bo'lsa, ruhaniyatda susayish yuz bersa, solih amallarda susayish yuz bersa yoki ibodatda susayish yuz bersa, unda men Alloh taoladan uzoqlashib ketmoqdaman degan xavotir paydo bo'lsa, bu xavotir foydalidir. Shunday qilib inson har qanday xavf xatarga qarshi बच्चा बीमारी kurashish uchun tayyor bo'lib qoladi. Hamda hujumdan
o'zini saqlab oladi. लेकिन बाज माए Demak, darhaqiqat solih amallar bo'yicha peshqadamlar va o'z holatlarini Alloh taolaning ahkomlari bo'yicha tutguvchilar और इलाज o'zlarining namozlari va duolaridagi susayishlari biror gunohlar va kamchiliklar natijasi emasmi deb onaga o'xshab xavotirlanib turgan kishilardir. Bu ularni kasalligi kuchaygan va muolajasi mumkin bo'lmagan ma'naviy yoki ruhoniy kasallikka aylantirib yubormasin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalari baxtli edilar. Ular o'z ahvollariga diqqat qilib xavotirlanganlarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrasiga qo'shilar edilar. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ilohiy kuchlari bilan o'zlarini muhofaza qilib olar edilar. Biroq biz doimo shu haqda xavotirlanib, o'z ibodatlarimiz, duolarimiz va istig'for orqali o'zimizni muolaja qilib turishimiz kerak. Agar bu faqatgina xavotir bo'lsa, unda bu xavotir ham Alloh taoladan uzoqlashtiradigan loqaydlikka nisbatan yaxshiroqdir. Sababi gohida loqaydlik Alloh taoladan uzoqlashtirib qo'yadi. So'ngra bora-bora biz dindan ham uzoqlashib, muolajasi mumkin bo'lmagan ruhoniy kasalga aylanib qolamiz. मरीज न बना दे, Bunga juda ko'p e'tibor qaratish kerak. बीमारी बहुत फैल चुकी है। Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu bir marta shunday mazmunni bayon qilayotgan edilar, ya'ni xursandchilik va qayg'uning aloqasi sezgi bilan bog'liq. Masalan, biron bir xonadonda to'y bo'lsa, u kishi bu to'yning dabdabasi uchun agar qarz olishga to'g'ri kelsa ham, qarz olib uni dabdaba bilan o'tkazish uchun va uning qarindosh urug'lari ham ana shu to'yga ishtirok etish uchun harakat qiladi. Biroq u bilan aloqasi yo'q kishi uchun u kishining xursand bo'lishi, oila a'zolarining xursand bo'lishi yoki qarindosh urug'larining xursand bo'lishi va o'zlarini mashaqqatga solib qarz olishi u kishi uchun hech qanday e'tiborga loyiq narsa emas. U kishiga kimnidir qarz olib yoki olmay to'yini nishonlashi hech qiziqtirmaydi. Xuddi shunday o'z oilasini otaliqqa olgan shaxs vafot etsa, u oilada motam tutiladi. Biroq u bilan aloqasi yo'q kishi uchun uning vafot etishi hech bir ahamiyatga ega emas. नाकाबिल इलाज Kunda minglab kishilar vafot etishadi. Biz xabarlar ham topamiz. Biroq biz tanimagan kishilar to'g'risida ma'lum bo'lganda ham hech hissiyot paydo bo'lmaydi. Aksincha, yaqin kishilardan birortasi vafot etganda juda qattiq ta'sir qiladi. Ba'zi shunday kishilar ham borki, ular odamlar uchun aziyat sababchisi bo'ladilar. Masalan, qaroqchilar, terroristlar va zolim kishilar o'lganda odamlarning bir guruhi afsuslanish o'rniga xursand bo'ladi. Ammo ularning qarindosh urug'lari o'limidan qayg'uradilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu deydilar, bu hissiyotlarning ajablanarli tizimidir. Bunga e'tibor qilganda inson juda ham boshqacha holatga tushadi. Bir narsa biror kishi uchun xursandchilik va rohat vositasi bo'lsa, biroq ikkinchisi uchun motam tutish holati bo'ladi. Odamlarning ko'pchiligi shundayki, ularning na xursandchilik bilan aloqasi bo'ladi va na qayg'u bilan. U zot radhiyallohu anhu deydilar, Hazrat Masih Maud alayhissalom shu mazmunni menga bir jumlada o'rgatgan edilar. U zot radhiyallohu anhu deydilar, Hazrat Masih Maud alayhissalom gazetani muntazam o'qir edilar. Bu ham biz din ishi topshirilgan kishilarga bir saboqdir. Ular gazetani muntazam o'qishlari va kichik-kichik xabarlarga ham nazar
solib qo'yishlari kerak. Nima bo'lsa ham u zot roziyallohu anhu deydilar, u zot alayhissalom gazetani muntazam o'qir edilar. 1907-yilgi voqeadir. Bir kuni u zot alayhissalom gazetani o'qiyotganlarida meni Mahmud deb zudlik bilan chaqirdilar. U zot roziyallohu anhu deydilar, men hozir bo'lganimda u zot alayhissalom falon kishi vafot etdi deb xabarni aytib berdilar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, men kulib qo'yib, unda men nima qilay dedim. U zot alayhissalom dedilar, uning uyida motam tutilgan bo'lsa kerak va siz nima qilay deysiz? Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, buning sababi nimada? Sababi shuki, kimning u bilan aloqasi yo'q bo'lsa, u qayg'usidan kishi ta'sirlanmaydi. Xuddi shunday agar biror xursandchilik bo'lsa, xursandchiligidan ham ta'sirlanmaydi. Bu voqeani Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu birinchi xalifaning o'g'li Abdusalom sohibning nikoh to'yi paytida aytib bergan edilar. So'ngra Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu o'z his-tuyg'ularini shunday izhor etdilar. Agar xalifatul Masihil avval barhayot bo'lganlarida edi, ular to'yini qanday nishonlar edi? Ular o'zlari ham va boshqa odamlar ham qanchalik duo qilar edilar. Bu o'y va bu fursat bizning qalblarimizda boshqacha his-tuyg'ularni paydo qiladi va bizning suyuklimiz o'z yaqinlari uchun duo qilayotgan bo'lsa kerak. U zot roziyallohu anhu deydilar, ana shu o'y bizning jismimizda xursandchilikning bir to'lqinni boshdan oyoqqacha mavj urdiradi. Demak, bu narsani esda tutish kerakki, o'zlariga mehribonlik qiluvchi kishilar va ularning avlodlari uchun o'ziga xos duolar qilish kerak. Xursandchilik va qayg'u paytlarida ularni sezish kerak. Va jamoat uchun ham umumiy tarzda biz xursandchilik va qayg'uni izhor etishimiz zarur. Zero jamoat a'zolari bir vujuddirlar. Biz har bir jamoat a'zosining dardini hamda xursandchiligini sezganimizda bu his-tuyg'ular ayon bo'ladi. Ana shu narsa jamoatda birlikni paydo qiladi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu birinchi xalifaning bir itoat voqeasini bayon qilib shunday deydilar: mening esimda borki, birinchi xalifa roziyallohu anhu Murtad Abdul Hakim Patyalvini u Ahmadiy bo'lgan paytda juda yaxshi ko'rar edilar. U ham birinchi xalifa bilan shunday munosabatda edi. Hattoki u Hazrat Masih Maud alayhisalomga qarshilik qilgan paytda ham yozdiki, Masih Maud alayhisalomning jamoatida Mavlaviy Nuriddin sohibdan bo'lak sahobalar namunasini ko'rsatadigan kishi yo'q. Bu kishi, ya'ni birinchi xalifa shubhasiz jamoat uchun faxrlanarli zotdir. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, Abdul Hakim Patyalvi bir tafsirni ham yozgan. Undagi ko'p narsalarni u birinchi xalifa roziyallohu anhudan so'rab yozgan edi. Abdul Hakim o'zining murtadligini e'lon qilganda men ko'rdimki, birinchi xalifa roziyallohu anhu xavotirlanib, o'z shogirdlarini chaqirib, boringlar, mening kutubxonadan Abdul Hakim tafsirini chiqarib tashlanglar. Ya'ni Abdul Hakim yozgan tafsir birinchi xalifa kutubxonasida bor edi. Uni darrov u yerdan olib qo'yinglar dedilar. Birinchi xalifa roziyallohu anhu bu tafsir sababli Alloh taolaning noroziligi menga nozil bo'lmasin dedilar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, haqiqat shuki, u Qur'oni Karim tafsiri edi. U kishi ko'p oyatlarning tafsirini birinchi xalifadan so'rab yozgan edi. Ammo uning murtad bo'lganligi
va Alloh taolaning g'azabi unga nozil bo'lganligi sababli birinchi xalifa radhiyallohu anhu uning tafsirini o'z kutubxonasidan oldirib qo'ydilar va bu kitob boshqa kitoblar bilan turganda ularni nopok qilib qo'yadi deb o'yladilar. Demak, bu diniy or-namus hamda Alloh taolaning qo'rquvi biz uchun bir ibratdir. ये शख्स बेशक ऐसा है Jamoatda biror bir kishi jazolansa yoki unga qarshi biror chora ko'rilsa, unda u kishi menga qarshi chiqarilgan qaror noto'g'ridir. Falonchi kishiga qarshi chora ko'rilgan yo'q. Unga yordam berildi deb e'tiroz bildiradi. तो मैंने देखा Bunday e'tirozlar yangi narsa emas. हज़रत खलीफा अव्वल ने Har bir davrda shunday e'tirozlar uchraydi. शागिर्दों को बुलाया Bugun ham kishilar shunday e'tirozlar bildirishadi. खाने में से अब्दुल हकीम की तफसीर Oldin ham shunday e'tiroz bildirilar edi. तफसीर उसने लिखी थी Chunonchi shunday kishilarni zikr qilib Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu deydilar. कि इसकी वजह से मुझ पर खुदा की Haqiqat shuki, tizimning islohi uchun o'y fikrlar ittifoqining bir doirasi bo'ladi. Bir ziddiyat kattaroq ko'rinishi mumkin. Biroq agar u ziddiyat biron bir fitnaga sababchi bo'lmasa, shunday ziddiyat bor kishining jamoatga qo'shilishiga ruxsat berilsin. पर खुदा का गजब नाज़िल Biroq agar bir kishida ziddiyati oz bo'lsa, ammo u ziddiyat biror fitnaning sababchisi bo'lsa, u jamoatdan haydalsin. ज़ौक़ के मुताबिक समझा U zot raziyallohu anhu deydilar, Hazrat Masih Maud alayhissalomdan bir marta bir kishi men yaqinda shiyalikdan chiqib kelganman. Menga shiyalikning ta'siri ko'proq bo'lganligi sababli men Hazrat Ali raziyallohu anhu ni Hazrat Abu Bakr raziyallohu anhu hamda Hazrat Umar raziyallohu anhudan afzalroq tushunaman. Ushbu aqidamning borligida men sizga bayt qila olamanmi deb so'radi. Hazrat Masih Maud alayhissalom unga siz bayt qila olasiz deb yozdilar. कि मेरे खिलाफ Biroq ikkinchi tomondan Hazrat Masih Maud alayhissalom bir marta bir necha kishilarni jazo sifatida Qodiyandan chiqib ketishga buyurdilar va ular to'g'risida bir e'lonni ham chop etdilar. Bunga sabab faqat shu ediki, ular 5 mahal namozga kelmasdilar va ulardan ba'zilari shunday ediki, o'z davralarida chilim tortib behuda gaplarni gapirish bilan ovora edilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu yozadilar, endi aytinglarchi, इत्तेहाद ख्यालात का एक दायरा Hazrat Alini Hazrat Abu Bakrdan afzal tushunish va chilim tortishdan qaysi biri kattaroq gap? Shubhasiz har bir kishi Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhudan afzalroq tushunish katta narsadir va chilim tortish esa kichkina deb o'ylaydi. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalom bir kattaroq ziddiyatning bo'lishiga qaramay bu kishini o'ziga bayt qilishga ruxsat berdilar. Chilim tortish va o'yin kulgi bilan band bo'lib turadiganlarni markazdan chiqib ketishga buyurdilar. से एक दफा एक दोस्त ने पूछा U zot radhiyallohu anhu deydilar va holanki bir ziyofat uyushtirilganda Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlari chilimni ham hozir qildirgan edilar. Turklarning elchisi Husayn Qomiy Qodiyonga kelganda u uchun ziyofat uyushtirilgan edi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu deydilar, सफीदे के होते men yosh edim, biroq esimda borki, bir davrada Mavlaviy Abdul Karim sohib बैत कर सकते bu kishilar sigaretiga odatlangan bo'ladilar. Agar biz buni ular uchun hozir qilmasak, u kishilar bezovtalanadilar deb aytdilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom hech qisi yo'q. Bu aroqqa o'xshash harom narsalardan emas deb marhamat qildilar. ये थी कि वो 5 वक्ता Demak, u zot alayhissalom aroqqa o'xshash harom bo'lmagan narsani iste'mol qilganlarni o'z jamoatidan haydab chiqardilar. Va men Hazrat Alini Hazrat Abu Bakrdan afzalroq tushunaman deb aytgan kishini bayt qilishga ruxsat berdilar.
Vaholanki Hazrat Masih Maud alayhissalomning aqidalari shunday ediki, Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu Hazrat Ali radhiyallohu anhudan afzalroqdirlar. U zot radhiyallohu anhu deydilar, dar haqiqat ba'zi narsalar zotin kichkina bo'lishiga qaramay katta fitna fasodlarga sababchi bo'ladi va ba'zi gaplar zotin katta bo'lishiga qaramay fitna fasod jihatidan kichikroq bo'ladi. एक शख्स को अपनी बैत की इजाजत दे दी, Demak, ba'zida vaqtinchalik fitna fasod jihatidan katta gap ham e'tiborga olinmaydi va kichkina gap esa e'tiborga olinadi. Biroq e'tiroz qiluvchilar o'z aqllarini ishlatmaydilar. Ularning maqsadi faqat e'tiroz qilish bo'ladi. Ko'p kishilar shunday gaplarni aytib qo'yishadi va jazolangan kishilarga hamdardlik ko'rsata boshlaydilar. Darhaqiqat ular nima sababdan jazolanmoqdalar deb haqiqatni bilmaydilar. Shuning uchun bilmay turib birovning ishiga aralashmaslik yoki yonini olmaslik kerak. Jamoat tizimi ularning ishini ko'rib chiqib, to'g'ri deb bilganda ularni kechirib ham qo'yadi. Men aytganimdek, shunaqa e'tiroz qiluvchilar shu kunlarda ham bor. Noto'g'ri ish qilganda jazolanib, islohning o'rniga jamoat tizimiga qarshi gapira boshlaydilar. नहीं रखती जैसी Yana buni ham talab qiladilarki, biz qanday bo'lsak, shundayligimizcha qolamiz. O'zimizni isloh qilmaymiz. Bundan qat'iy nazar jamoat tizimi bizni qabul qilsin. शरानों से हजरत अली Men shu yerda bu narsani yana oydinlashtirib qo'yayki, इस्लाम का mayli Hazrat Masih Maud alayhissalom voqeada yozilganidek turk elchisiga unga kerakli harom bo'lmagan narsalarni oldirib berdilar. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalom chilim tortishni o'ta yomon ko'rardilar va ba'zida u zot alayhissalom unga nisbatan o'z nafratlarini ham izhor etdilar. लिहाज से छोटी होती हैं, हालांकि असल Da'vat ishlari uchun qanaqa yo'l-yo'riqlarni ishlatish kerak, qanaqa imkoniyatlardan foydalanish kerak, qanday qilish kerak? Bu haqda bir marta Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu deydilar, hozir da'vat ishlari bo'yicha nazorat broshuralar va varaqalar orqali bo'lmoqda. Broshura va varaqalar tarqatiladi. Broshuraning xarajati ko'p, uzoq vaqtgacha ko'tarib bo'lmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida da'vat e'lonlar orqali bo'lar edi. करनी चाहिए। हाँ, जब निज़ाम समझता है Bu e'lonlar 2-4 sahifadan iborat bo'lar edi. Ular mamlakatda katta shov-shuvga sababchi bo'lar va ko'p sonda chop etilardi. U davrga nisbatan ko'p sonning ma'nosi 1-2 ming nusxa edi. Gohida 10 ming nusxada ham e'lonlar chop etilar edi. U zot radhiyallohu anhu deydilar, endi jamoatimiz 20 marta ko'proq. वैसे ही रहेंगे। इसके Endi da'vat ishlari uchun e'lonlar 50 ming yoki 100 ming nusxada chop etilishi kerak. Unda sizlar ko'rasizlar, Alloh taolaning fazl marhamati bilan hozir ba'zi xabarlar millionlab kishilarga yetib boradi जो हराम तो नहीं, जैसा कि वाकया में va buning ta'siri boshqa mamlakatlarga ham o'tadi. हुक्का नोशी वगैरह बड़ी नापसंद थी और बाज़ दफ़ा आपने Amerikadan xabar oldimki, Shvetsiyaning xabar agentligi bizning vakilimizga chiqib, Shvetsiyada islom haqida ko'p qiziqish paydo bo'lmoqda, shu sababdan biz sizdan intervyu olmoqchimiz dedi. Bu qiziqish qayoqdan paydo bo'lmoqda? Buni Alloh biladi. Baribir islomga nisbatan qiziqish paydo bo'lmoqda. Mening ish safarim mobaynida u yerda 100 minglab kishilarga islom xabari yetgan. Nima bo'lsa ham e'lonlar orqali yo xabarlar orqali yo matbuot orqali juda keng miqyosda jamoatning payg'omi yetib boradi. Oddiy adabiyotlar orqali yetib bora olmaydi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu deydilar, agar e'lonlar oldin yilda 12 marta chop etilgan bo'lsa, उनसे मुल्क में तहलका मचाता था। hozir ular yilda 3 marta chop etilsa ham bo'ladi. Biroq ular 2-4 sahifadan iborat bo'lishi kerak. ज़माने के लिहाज Soni esa 2-300 ming nusxada chop etilsin. Shunda ularning e'tiborlarini qanday tortishni bilib olamiz. 100 minglab nusxada chop etilganda albatta e'tiborlarini jalb etadi. Ayrim kishilar ba'zi gazetalarda e'lon berishdan nima foyda bor?
deb aytib qo'yishadi. E'lon berishning foydasi bor, zero bu gazetalar tarqalishi sababli odamlar jamoat bilan tanishadilar. Balki adabiyotlarni 2 oyda qancha tarqatsangizlar, ba'zida bir gazeta orqali bir kunda undan ko'proq odamlarga jamoat xabari yetib boradi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan ko'p joylarda gazetalar orqali jamoat tanishtirilmoqda. Jamoatning ommaviy axborot vositalari bo'limi Alloh taolaning fazl marhamati bilan ushbu ishda katta rol o'ynamoqda. Bu ish dunyoning har bir joyida keng ko'lamda bo'lmoqda. Demak, da'vat va targ'ibot bo'limining ishi ham shuki, ular bu tanishtiruv dasturlaridan foydalanib, islomning haqiqiy payg'amini boshqalarga yetkazib tursin. Bir marta gazetada chop ettirib, so'ng to'xtatib qo'yish umuman bunday bo'lmasligi kerak. Balki da'vat ishlari bo'yicha bo'limning ishi shuki, ular buni da'vat ishlari uchun foydalansinlar. Tanishtiruv vositalaridan targ'ibot uchun foydalanib, yangidan yangi yo'llarni izlasinlar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu bir kez bolalarni tarbiyalash to'g'risida bir maqola yozdilar. Unda Masih Maud alayhissalomning bir hikoyalarini zikr etdilar. U zot roziyallohu anhu deydilar: Davr imomi alayhissalom 1898-yili 5-sentyabrda asr namozidan keyin mening iltimosimga binoan quyidagicha hikoyani aytib berdilar. U hikoyadan ma'lum bo'ladiki, Alloh taolaga suyanish, tavakkal qilish va haqiqiy taqvodorlik insonni Alloh taolo o'zi homiy bo'ladigan darajaga yetkazadi. Alloh taolo uning ehtiyojlarini shunday qondiradiki, uning xabari hech kimga yetib bormaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar: bir solih kishi qayergadir safarga ketayotgan edi. Ular bir o'rmondan o'tdilar. U o'rmonda bir kelib ketadigan musofirlarni to'naydigan qaroqchi yashar edi. U o'z odatiga muvofiq mazkur solih kishini ham to'namoqchi bo'ldi. Solih kishi unga va fis samai rizqukum va ma tu'adun deb aytdi. Ya'ni agar siz solih amallarda qoyim bo'lsangiz, siz va'da qilingan narsa va rizqingiz osmondan bo'ladi. U solih kishi dedi: sizning rizqingiz osmonda mavjuddir. Siz Alloh taolaga tavakkal qilib taqvodor bo'ling. O'g'rilikni tark eting. Alloh taolo ehtiyojlaringizni qondiradi. O'g'rining qalbi ta'sirlandi. U solih kishini qo'yib yuborib, uning gapiga quloq soldi. Hikoyaning oxirgi qismi bo'yicha o'g'ri oltin va kumush ishlarida sifatli taomlarni tanovul qilar edi. Bir vaqtlar u o'g'rilik qilar edi. Endi esa u o'g'rilikni tark etib, Allohga tavakkal qilganda unga oltin va kumush idishlarda taom muhayyo bo'la boshladi. U oqillari bo'lgach idishlarni o'z kulbasidan tashqariga tashlab yuborar edi. Tasodifan u solih kishi yana u yerdan o'tdi. Taqvodor va solih bo'lib qolgan o'g'ri solih kishiga hamma voqeani so'zlab, menga yana bir oyatni aytib bering dedi. Mazkur solih kishi fa rabbis samai val ardi innahu lahaq deb aytdi. Ya'ni osmon va yerning Parvardigoriga qasamki, u va'da haqdir. U ana shu pokiza so'zlarni eshitib shu darajada ta'sirlandiki, Alloh taolaning buyukligi va jalolini o'ylab tetrab jon taslim qildi. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalom 8-10 yashar bolaga bu rivoyatni aytib berdilarki, taqvodor bo'lish natijasida qanday boylik nasib etilishi, yer va osmonda yashaydiganlarni parvarish qiluvchi Xudoning borligidan hech shubha yo'q. U pok va sodiq Xudo barchamizni parvarish qiladi. Demak, sizlar undan qo'rqinglar va unga itoat qilinglar va solih amallar qilinglar.
Hazrat Masih Maud alayhissalomning davridagi yosh bolalarning ahvoli shunday edi. Ularga bugungi kunda kattalar ham tushunishi qiyin bo'lgan saboqlar berilar edi. Demak, bizning har birimiz esda tutish kerakki, u taqvodorlikni ixtiyor qilishi lozim va Alloh taolaning vujudiga shu darajada ishonish kerakki, faqat ugina bizni parvarish qiluvchidir. U bizni boqadi. Bunda hech qanday shak shubha yo'q. Ugina pok va sodiq Xudodir. Undagina biz qo'rqishimiz kerak. Uning panohini so'rashimiz kerak. Faqat uning oldida egilib, doimo ungagina suyanishimiz kerak. Ana shu har bir musulmon kishi o'zlashtirishi kerak bo'lgan solih amaldir. Bunga iymon keltirib amal qilish zarur. Demak, yosh bolalarga qaraganda bu saboqning kattalar uchun ahamiyati ko'proq. Bugungi davrda biz bu narsalarni unutib yubormoqdamiz va ba'zida odamlar taqvodan uzoqlashib ketishmoqda va Alloh taolaga qaraganda odamlarga suyana boshlaydilar. Ular esda tutishlari kerakki, haqiqiy suyanish Alloh taolaning zotiga bo'lishi lozim. Alloh taolo bizda taqvoni paydo qilsin. Namozdan keyin men 2 g'oyib janoza namozini o'qitaman. Birinchisi Sierra Leone amirining birinchi noibi doktor Alhoj Idris Bangora sahibnikidir. U kishi 2016-yilning 3-mayida qisqa muddat xasta bo'lib qazo topdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U kishi bu nomli shaharda tahsil olayotgan paytda Ahmadiyatni qabul qilganlar. 1966-yili majlisi omilaga a'zo bo'ldi va vafotiga qadar biron bir lavozimda ishlab turishga kuch-quvvat topdi. Uzoq muddatdan beri amirga birinchi noy bo'lib ishlab keldi. Juda ham muvaffaqiyat qozongan targ'ibotchi edi. U orqali ko'p kishilar Ahmadiyatni qabul qilishga kuch-quvvat topgan. Uyi masjiddan uzoq bo'lishiga qaramay bomdod, shom va xufton namozlarini masjidga kelib o'qir edi. Dam olish kuni ertalabdan asr namozigacha masjidda bo'lib, Qur'oni Karimni tilovat qilib, nafl namozlarini o'qib vaqt o'tkazar edi. Juma namozini qoldirmay o'qiydigan MTA orqali xalifaning xutbasini muntazam ravishda eshituvchi inson edi. Doimo Hazrat Masih Maud alayhissalomning biror kitobini o'qib turar edi. Har bir ehtiyojmand kishining ehtiyojini qondirar edi. Kasbi bo'yicha shifokor edi. Biroq bir tomondan qarasak, shunga qaramay to'liq hayotini jamoat uchun bag'ishlab qo'ygan edi. Bu shahrining targ'ibotchisi Aqil Ahmad yozishicha, jamoat a'zolari yordam so'rab ariza olib kelganda budjet mablag'laridan berishga imkoniyat bo'lmaganda targ'ibotchi ehtiyojmandni doktor janoblariga olib borar edi. Biror kishi yordam so'rab kelganda u kishi yordam bermagan birorta vaziyat bo'lmagan. Marhum juda ham mehribon va hamdard inson edi. O'z hayotini bag'ishlaganlarni juda ham e'tibor bilan muomala qilar edilar. Qaysi dori u kishining yonida bo'lsa, ularni berib duo uchun iltimos qilardilar. Kambag'allarni bepul muolaja qilar edilar. Bundan tashqari ularning kelib ketish xarajatlarini ham o'zlari ko'tarar edilar. Ko'p kasallar churra kasali bilan xastalangan bemorlarga bepul jarrohlik amaliyotini amalga oshirar edilar. Sog'lig'i yomonlashgan paytida agarda biron bir betob unga murojaat qilganda uni shifoxonaga jo'natib xarajatlarini o'zlari to'lar edi. U kishi orqali bir juda ham samimiy doktor Alhoj Shexu Tomu sohib jamoatga kirdilar va yerning bir qismini jamoatga sovg'a qilib taqdim etdi. Doktor Bangora sohib u kishining keyinroq kelib
qurbonlikda o'zidan o'zib ketganini bilib, shaharning markazidan masjid uchun bir joyni jamoatga berdilar. Shuningdek, masjidni ta'mirlash uchun 35 million leon yirik mablag'ni ham berdi. Marhum Ahmadiyatga oshiq va Ahmadiyat xalifalari uchun juda ham samimiylik bilan duo qiluvchi solih inson edi. Marhum vasiyat tizimiga qo'shilgan va boshqa chaqiriqlarga ham jo'shqinlik bilan qatnashar edi. Ana shunday kishilar juda ham uzoq mamlakatlarda yashaydilar, biroq Alloh taolaning fazl marhamati bilan iymon keltirganlarida unda rivojlanib ketaveradilar. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin, uning avlodlarida ham Ahmadiyatni qoyim qilib tursin va ular doimo jamoat bilan samimiy aloqada bo'lib tursinlar. Ikkinchi janoza esa Avstraliya amirining noibi Xolid Sayfullahning rafiqasi Mansura begimnikidir. U 2016-yilning 21-iyulida Avstraliyada vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhuma namozlarni kandasiz o'quvchi, duo qiluvchi hamda tahajjud namozini o'quvchi, xilofat uchun or namusi bor, juda ham muhabbat qiluvchi soliha ayol edi. Shifoxonada yotganda ham namoz uchun xavotirlanar edi. Oxirgi betoblik paytida namozni unutib qo'yar edi. U o'z turmush o'rtog'iga siz ham men bilan birga namoz o'qib, namozni qaytalab qo'ying der edi. U Avstraliya, Liviya va Pokistonning Tarbela hamda Lahor shahrida ayollar uyushmasiga prezident bo'lib xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. O'ziga bir jamoat tuzib ishlar edi. Qur'oni Karimni juda sevar va uni muntazam ravishda tilovat qilar edi. O'z bolalaridan tashqari g'ayri ahmadiy bolalarga ham Qur'onni o'qitishiga kuch-quvvat topgan. Marhuma vasiyat tizimiga qo'shilgan, juda ham e'tibor bilan o'z chandasini to'lar edi. 2016-yilning iyul oyigacha to'liq chandalarini to'lab qo'ygan edi. Marhuma o'z orqasida turmush o'rtog'idan tashqari 2 o'g'il va 3 qizni qoldirgan. Barchasi turli xil shaklda jamoatga xizmat qilmoqdalar. Uning Umar Xolid ismli o'g'li shu yerda bo'lib, Londondagi bir mintaqaning prezidenti bo'lib ishlamoqda. Yana bir o'g'li Avstraliyada Vaqfa Jadid bo'yicha milliy kotib bo'lib ishlamoqda. Alloh taolo marhumaning darajalarini yuksaltirsin. Alloh taolo uni mag'firat qilib, unga rahim qilsin. Uning avlodlarida ham samimiylik va vafoni qoyim qilib tursin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر